আরে বাড়াবে। Hati Hatice ka Hatice Tilaka Mama ka Mama Tilaka. Hech kim. Kim Muhammad. Ol mama. Rahmat bu qil. Endi Muhammad. Muhammad. Tilaka Muhammad. Rahmat. Rahmat. Yaxshi, voy o'g'lim. Ha, bo'pti. Hatice. Hatice olma. Hatice. Menga ham deydi. Qiyamat. Rahmat. Oychaxon. Ikkalasi bir xil bo'lib qoldi. Oqini beraver, oqini. Mayli, mayli, qo'y. Bo'laveradi, hech nima qilmaydi. Oqini beraversinlar. Ikkalasini bir xil bo'lib qoldi. Mama bilan mamaniki bilan bir xil bo'lib qoldi. Ikkalasini. Nima bor? Bir xil bo'lib qoldi, to'g'ri? Mamaniki bilan bir xilda bo'lib qoldi. Almashtirib bering inshaalloh. Rahmat. Dilmurodjon, keling. Aqlo, chola bo'lib qoldi. Rahmat. Baxtimiz. Haligina tilak rahmat. Rahmat. Sog' bo'ling, sog' bo'ling. Kim Muhammad? Sog' bo'ling, sog' salomat boy bo'ling. Hajlarga borib yuring, pullaringiz ko'p bo'lsin, umringiz uzoq bo'lsin, baxtimizga sog' bo'ling. Yashanglar. Hamma oldimi? Endi suringlar narigi uyga.